Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari hamda So'mbo'z kanali muxlislari. E'tiborlaringlar, bugun biz 2025-yil 22-aprel hafta kuniga seshanba biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchgoq qishlog'idamiz. Ya'niki sezib turganlaringdek o'sha Hojakanali Hoja akamizning xonadonidamiz akalar. Yangi zavoddan yangi chiqqan chaqaloq desak ham bo'laveradi. Zavoddan, xullas salondan kelganiga 2 soat bo'ldi, Cobultimiz bor. Xullas salondan uygacha keldi mana. Redline 4-pozitsiya akalar mana. Diskalari qora. Bu mana Farasi ham tayinrovkalimi buni? Ha, o'sha eng oxirgi modelda-da, eng oxirgi model ekan akalar mana Cobultimiz. Yangi akalar, yurmagan salafan tozasidan olaman deganlarga mana. Xullas, vashi chimp. Endi buni aka, beyti bunaqa deb buni nima qilishdi ham mana ko'ryapsiz, yangi-da. Hidini qaranglar akalar. Sizga ham bilinyapti jigar hidi. Boshqacha ekanda. Mana akalar, oh, mazzami. Yangi Cobultimiz akalar. Sekin sizlarga katta ko'rsatib olaylik-da. Ey, Hoja akam bilan salom alaykum qilmabman, yangi moyna ko'rib. Assalomu alaykum Hoja aka. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Alhamdulillah. Qutlug' bo'lsin aka moshina sizga. Rahmat. Iloyim oladigan akamizga ham inshaalloh eson-omon yaxshi insonlarga nasib qilsin iloyim. Akalar mana moshina Navesada turibdi, hatto yomg'ir ham tegan yo'q moshinaga. Hozir bir 2 soat bo'ldi kelganiga. 2 soat bo'ldimi? Ha, shunaqa moshina, yangi moshina olib minaman deb havas qilganlar bo'lsa, mana bemalol aloqaga chiqishaveradi. Yo'lida qilib bizga yana keyingisi ham chiqaydigan shu kunlarda. O'shaning uchun buni sotib yuboramiz, xudo xolasa. Buni ushlab turmaymiz. Ishqivozi bo'lsa, olaman degani bo'lsa, 8000 naqd puli bor odam telefon qilsa, variant ham qilib beraveramiz. Agar naqd olaman desa, $8000 naqd bor bo'lsa, qolgani variant ham qilib beraveramiz. Bir ishonchli bo'lsa, bir guvohlar bilan qog'oz bo'yicha nima qilinaveradi. Agar yo'q, men naqd olaman, qarz bo'lmayman deysa, 13000 kami bor, o'tib beriladi. Bu tomon o'tib turasiz. Naqqa mana 13000 qarz bo'lmayman, shunday ratchotlashib olib ketaman minib desa, 13000 ga yo'l qilib beramiz. 13000 ga yo'li bor. Akalar mana ko'ryapsizlarmi? Qoratoy minaman deganlar bormi akalar? Ey! Qani imkonim bo'ldi, o'zim ham minib olardim uni, to'g'risida. Meni orzuyimga akalar. Hajjonim. Aloqaga chiqyapsizlar a? Mana Puchgoqda turibdi moyinamiz. Yangi. Bu xonadonga kirib kelganiga 2 soat bo'ldi akalar mana, 2 soat. Hajjonim. Zo'r ekan-a? Endi aloqaga Hoja aka, buni oldi berdi masalasi qana bo'ladi endi? Oldi berdi masalalari nomerlarigacha hamma yo'g'ini olib kelib tayyor qilib qo'ygan. Men xohlasa o'tkazib olaman deyishsa, dokumentlari 2 soatda bo'ladi. Bugun salondan chiqardim, Uchko'prik Mirosiga kelib 1 soatda ishim bitdi. Hamma yo'g'ini tekshirtirib, dokumentlarni 100% qildirib, o'zimda nomimda nomerlari orqada turibdi. Hamma yo'q ishi bitdi 100%. Endi oladigan odam agar davernis qilib olaman desa, davernis ham qilib berilaveradi. Naqd pulga oladigan odam nomiga o'tkazib olaman desa, so'zsiz o'tkazib beriladi. Behijolat. Hoja aka, aloqa uchun telefon nomerimiz. Telefon nomer 90lik 589 75 07. Buni motori qana motordan farq bo'ladimi Hoja aka? O'sha eng oxirgi modelda men ham ko'p mashina Cobalt eng oxirgi model. Avtomat korobka, o'sha redline bir bolalar deydi akalar, shunaqa. Men mashina hali bloger emasman-da akalar, qo'ldan kelgancha yangi mashinani hozir xonadonga o'zingiz kelib qolganingizda o'zi bu nima masida tasodifan nima bo'lib ketdi. Nasib ekan, hop, buzoqlarni olgani kelganingizda buni ham e'tiborlikda. Bo'ldi, gap yo'q Hoja aka. Yaxshi insonlarga buyursin. Havas qilganlar yetsin hammasi. Yangi mashina olaman deganlarga hammasi iloyim yangi. Hoja aka, iloyim shu mashinani olgan odam mazza qilib yaxshi qilganini olsin. Ilohim. Kim olsa ham baraka topsin. Baraka topsin. Bizdan ham baraka topsa xursand bo'lamiz. Hoja aka, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Xohlagan paytlarda telefon qilishaveradi. Gap yo'q.